kitobxonlar, bugungi sizlarga bibliografik obzor, ya'ni sharhlab bermoqchi bo'lgan kitobim ayni vaqtda Baxmal tuman axborot kutubxona markazidagi mavjud adabiyotlardan biri hisoblanadi. Kitob nomi Qo'rqma, muallif Javlon Javliyev, Toshkent, Nihol nashriyoti, 2020-yil, 372 bet. Bu kitob As-Sahiy Books loyihasi doirasida chop qilingan. Bu romonga to'xtaladigan bo'lsak, voqealarni qisqa so'zlar bilan ifodalash qiyin. Asarda hamma narsa juda chuqur, ta'sirli va hayajonli tasvirlangan. Asarda millat, sof muhabbat tarixi juda chuqur ifoda etilgan. Muallif voqealarni yurakka ta'sir qiladigan tarzda bayon qilgan. Kitobni o'qir ekansiz, bir vaqtda kulasiz, bir vaqtda yig'lagingiz keladi. Asarda o'tgan asr boshida Germaniyada o'qigan talabalar hayoti orqali o'tmish va bugunning bog'lanishi ko'rsatiladi. Ularning orzulari, kurashi, fojiasi bugungi yoshlar hayoti bilan solishtiradi. Shu jihatidan romanni o'qigan kitobxon o'ylashga, his qilishga va qadriyatlarni anglashga undaydi. Shuning uchun ham ushbu asarni sizlarga o'qishni tavsiya qilaman.